Assalomu alaykum azizlar. Rossiyada o'zbekistonliklarga aloqador mavzular. Xorijdagi o'zbekistonliklar vatanga qaytarilmoqda. Rossiyadan O'zbekistonga qanday qaytish mumkin? Xospisdagi yong'inda 9 kishi qurbon bo'lgan. Rossiya koronavirus tarqalishi bo'yicha dunyoda 3-chi o'ringa chiqdi. Moskva esa niqoblanmoqda. Rossiyadagi o'zbeklarning yarmi vatanga qaytmoqchi. Mazkur tafsilotlar bilan BBC O'zbek xizmatining Moskvadagi muxbiri Sohiba Hayot. 10 may kuni O'zbekiston Airways aksiyadorlik jamiyati aviakompaniyasi tomonidan Toshkent Dehli Toshkent havo yo'nalishi va Toshkent Seul Toshkent havo yo'nalishi orqali maxsus charter reyslar tashkil etilgan. Ularda Hindiston va Janubiy Koreyada qolib ketgan 390 nafar O'zbekiston fuqarolari Toshkentga qaytarilgan. Minsk shahridan ham 150 nafar o'zbekistonliklar maxsus charter reys bilan Toshkentga olib ketilgan. Avvalroq 8 may kuni esa Birlashgan Arab Amirligidagi o'zbekistonliklarni olib ketish uchun charter reys tashkil etilgan edi. Prezident Shavkat Mirziyoyev 7 may kungi video selektor yig'ilishida O'zbekistonga qayta olmagan 11 mingga yaqin xorijdagi vatandoshlarni Rossiya, Turkiya, Dubay va boshqa davlatlardan olib kelinishini aytgan edi. Avvalroq O'zbekistonda koronavirus infeksiyasini tarqalishini oldini olish maqsadida 2020 yil 30 iyunga qadar boshqa mamlakatlar bilan aviaqatnovlar tiklanmasligi xabar qilingandi. Shu bilan birga, xorijda og'ir vaziyatlarda qolayotgan O'zbekiston fuqarolarini vatanga qaytarishda charter reyslar tashkil etilishi rejalashtirilgani ham ma'lum qilingan. Rossiyadan O'zbekistonga qaytish uchun charter reyslarga ro'yxatdan o'tish tartibi haqida mutaxassis Botirjon Shermuhammad ma'lumot berdi. Rossiyadagi O'zbekiston fuqarolari avvalo charter reyslar uchun O'zbekistonning Moskvadagi elchixonasi ro'yxatidan o'tishi va o'z navbatini kutishi kerak. Charter reys tashkil qilinganda elchixona xodimlari navbat bo'yicha har bir fuqaro bilan bog'lanadi. Charter reyslarda eng avvalo bemorlar, homilador ayollar, keksalar va yosh bolalilar olib ketiladi. Fuqarolar charter reyslarga 3 xil tartibda ro'yxatdan o'tishlari mumkin. Charter reyslarga ro'yxatdan o'tish formasini to'ldirish orqali O'zbekistonning Rossiyadagi konsullik muassasalari tomonidan tashkil qilingan Telegram manzillariga ma'lumot yuborish orqali O'zbekistonning Rossiyadagi konsullik muassasalariga qo'ng'iroq qilib, bog'lanish orqali 10 maydan 11 mayga o'tar kechasi Krasnogorskdagi xospisda yong'in chiqdi. Natijada 9 kishi vafot etgan, yana 9 kishi kuyish oqibatida turli darajadagi tan jarohatlari bilan 1 shahar shifoxonasiga joylashtirilgan. 15 kvadrat metr maydonli 3 qavatli mazkur bino qariyalar uyi bo'lib, yong'in sodir bo'lgan paytda unda 37 kishi bo'lgan. 8 kishi pansionat xizmatchilari va qolganlari shu yerda yashayotgan keksalar ekanligi ma'lum qilingan. Qariyalarning 10 yaqini yotib qolgan bemorlar bo'lib, ularning bir qismi o't o'chiruvchilar tomonidan qutqarilgan. Yong'in tungi soat 1 o'chirilgan. Hodisa yuzasidan Rossiya Tergov qo'mitasi tomonidan jinoiy ish qo'zg'atilib, tergov surishtiruv ishlari boshlab yuborilgan. Ilk ma'lumotlarga ko'ra, pansionat binosi xususiy bo'lib, noqonuniy ravishda faoliyat olib borgan. O'tgan hafta 5 may kuni Raminskiy tumanidagi migrantlar yotoqxonasida ham yong'in chiqib, 6 kishi qurbon bo'lgan edi. Rossiyada so'nggi kecha kunduzda COVID-19 bilan kasallanganlar soni yana 11656 nafar kishiga ortdi. Koronavirus infeksiyasi tarqalishiga qarshi kurash operativ shtabining ma'lum qilishicha, bugunga kelib Rossiya bo'yicha koronavirus yuqtirganlik holatlari soni 221344 ta qayd etilgan. Shu tariqa Rossiya virusga chalinganlar soni bo'yicha Britaniya va Italiyani ortda qoldirib, 3-chi o'ringa chiqdi. Koronavirusning yangi holatlari Rossiyaning 84 regionidan ekanligi ma'lum. Eng ko'pi poytaxtda. COVID-19 bilan 115909 kishi kasallanganligi qayd etilgan. Eslatib o'tamiz, Rossiyada dam olish kunlari va o'zini yakkalash tartibi 31 mayga qadar uzaytirilgan. Moskvada raqamli propusklar muddati ham avtomatik ravishda mayning so'nggi kuniga qadar davom ettiriladi. Moskva shahar meri Sergey Sobyanin buyrug'iga ko'ra Moskvada 12 may kunidan boshlab jamoat joylarida majburiy ravishda niqob va qo'lqop kiyish joriy etilmoqda. Niqob tartibiga amal qilinmaganlik holatlari uchun ko'chada 4000 rubl, transportlarda esa 5000 rubl jarima qo'llanilishi belgilanmoqda. Rossiyadagi o'zbekistonliklarning 50% vatanga qaytishga tayyor. Moskvadagi Yuriy Zarnigor Omonalayeva muhojirlar orasida o'tkazgan so'rovnomasi natijalari shuni ko'rsatmoqda. Migrantlar muammolari bilan shug'ullanuvchi mutaxassis o'zining tayanch Telegram kanalida charter reyslarni kutayapsizmi savoli ostida so'rovnoma e'lon qilgan. 300 yaqin Rossiyadagi muhojirlar ishtirok etgan mazkur so'rovnomada 50% qatnashchilar
uyga nima qilib bo'lsa ham ketishim kerak degan javobni belgilashgan. 25% mehnat muhojirlari esa Rossiyada ishi yaxshiligi va uyga ketish rejasi hali yo'qligini bildirishgan. Yana 25% o'zbekistonlik mehnat muhojirlari esa ketish-ketmaslikning farqi yo'qligini qayd etganlar.